Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana bizni Farg'ona viloyati Buvoyda tumanida Jo'q qishlog'imizga yetib kelgan mana shu Buvoyda arig'imizni betonlashni boshlagan. Hozircha mana bu ish jarayoni ketyapti va bu ish jarayonida tepadagi mutasaddilar shunday yerga pryamoy istashgan kuyib ketyapti. Mana shu oriq uchun qanchadir mablag' ajratilgan. Lekin bunga ketadigan setka, material, unaqa narsalar qo'ygan yo'q mana. Yer pryamoy yer ustiga stashga kuyib ketyapti mana. Bunga kim qaraydi? Mana birontasida yo'q mana, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bularni mana bu yog'ini kuyib bo'lgan, mana bu yog'ida setka, material bor. Hozir mana ishchilardan so'rasak aytayapti, xo'jayinlar kuyur dedi. Deb shunaqa deyishyapti bu yerda. Mana hozir ishchilardan ham so'raymiz hozir. Assalomu alaykum. Hormaylar. Akalar yaxshimisizlar? Aka, bunga setka tashamayapsizlarmi? Mana bularda ham kuyib bo'lgan, o'sha mana materiali ham yo'q, buni setkasi ham yo'q buni mana. Bu ertaga beton talabga javob beradimi bu suvlarga? Kuyib tashagan hammasini.